Набирам, мен білен яшашыныстайма. bolarni ayam olib aytyapti deb o'g'lim olib keldi judayam afal og'ir keldi shodia nima qidi ayam darsimga befarq qaramaydi ertalab soat 4:30 da ishga ketadi, keyin kechqurun soat 10 da qaytib keladi biror nima bo'lgandir bo'lgandiru yonidan to'ydirgandir bu yonidan to'ydirgan taqdirda ham hattoki ona bo'lsa farzandini tashlab ketaydi qiz bola baribir qiz bolani tarbiyasiga ona mas'ulda. bunaqa o'zingizni oyoq osti qilib ko'rishingiz kerak emas siz qonun doirasida ko'rishga haqlisiz assalomu alaykum azizlar efirda yangi hayot ijtimoiy siyosiy talk show'si. nabiram men bilan yashashni istayman biz bugun aynan mana shu mavzuda gaplashamiz assalomu alaykum biz boshladik eng qiziqarlisi bu hayotni bilasizmi erkak ham ayol ham taqdir taqozosi bilan bir biridan ajraladi yoki biror bir sabab bo'lib demak ular birga yashamaydi yoki turli xil holatlar lekin o'rta ichida bilasizmi ajrashishga ajrashgan er xotin orasida bola kim bilan yashaydi degan savol dolzarbligicha qoladi sababi ikki taraf uchun ham nabira juda ham aziz shubhasiz ikki taraf uchun ham farzandni farzandi xuddi xalqimizda aytgandek danagi mag'zi mag'zi undan shirin danagi shirin deganlaridek bir biri uchun aziz bo'ladi va bu yerda eng asosiy mojaro afsuski bolaning bir ruhiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan mojarolar ya'ni bola talashish boshlanadi albatta to'g'ri aytasiz ezozbek har bir ota ona farzand dunyoga keltirgandan so'ng unga mehr berishga ta'lim tarbiya berishga o'qitishga mehrli oqibatli qilishga harakat qiladi bu esa ota ona o'zi uchun qilayotgan harakatlar bo'lmaydi bu aynan farzandi uchun bo'ladi bu harakatlar sababiki o'sha farzand hayotda o'z yo'lini topsa hayotda yiqilmasa va kelajagi porloq bo'lishi uchun ta'limi tarbiyasi kuchli bo'lsin degan bir yaxshi niyatlar qilishadi ezozbek bilasizmi bugungi murojaatchimiz ham o'z nabirasini tarbiyasi kelajagi juda judayam qattiq xavotirda nima uchun degan savolga biz hozir studiyamizga murojaatchimizni taklif etamizda va barchasini o'zlaridan eshitamiz marhamat kutib oling farzandimdan qolgan yodgorlikni kelajakda yaxshi inson bo'lib yetishishni chin dildan istayapman bizni bugungi studiyamiz qahramoni samarqand viloyati oqdaryo tumanidan xudoyberdiyeva xolida opa marhamat kutib olamiz keling hayotingizni bir boshidan aytib bersangiz o'g'lingiz

Ha hah uchta farzandim bilan shukur qilib yashasin mayliga dedimda o'zlariga samarqand boshidan ikki xona uy solib berdim dadasiga aytdim mayli kelajakda yaxshi yashab kelsin shular dedimda o'rtadagi uchta bolalari yetim bo'lmasin degan maqsadda qildik ikki ming o'n yettinchi yil oqqon kasali bilan kasallanib qoldi ty bo'lib qoldi kelinimni qo'lida eng kichkinasi olti oylik oqqon hech qanday davosini topolmadim shundan keyin kelinimga uydagilari bolalari kerak emas o'zini olib ketamiz deb xudoisikuni janjal qildi keyin uyda xo'jayinim bilan qizlarim aytdi yarim yetim bo'ldi butun yetim bo'lmasin yashasin qo'yaylik shu uyda yashasin dedi onalardan ruxsat so'radikda yasha olti oydan keyin kelinim bolalarni tashlab mm -hmm. işte ketib qoldi shu uchta bola meni qo'limda qol sizga qoldi bolalar nechi yosh edi o'sha payt kichkinasi olti oylik edi kattalarichi uchta farzandiediku uchalasini ham tashlab ketdim uchovini ham tashlab ketdi eng kichigiot oltoylik olti oylik paytida tashlab ketdi'p olti oydan keyin bola olti oy onasinikida yurdi o'zikei pensiyani ham bolalar <laughs> pulini ham hammasini plastik qilib ketdi men hech kimga murojaat qilmadim faqat mahallaga ogohlantirish uchun bitta dallatnoma tuzdirib qo'ydim bola tashlab ketgan endi bolalar meni qo'limda qoldi mana pensiya pensiyalarni olsa yana erta bir kuni menga damangir bo'lmasin deb dalolatnoma tuzdirib qo'ygan edim bir oylik bir oyginasini o'sha ketgan oyini olib borib berdi pensiyasini ha oldik boydan oydan keyin kelin ji hamma bolalar puli pensiyan plastik qilib o'zini yurtiga o'tkazib ketibdi o'sha olti oy mobaynida h men hechda hech qanday pul olmadimda bolalari katta qildim keyin u meni sudga berdi nega bollar olishga beribdi men keyin siz bilan qancha yashadi bola olti oy yashamai olti oy yashadi hozir nechi yosh hozir eng kattasi to'rtinchi sinfni tugatdi eng kichigi olti oylik qolgan bola olti oylik qolgan bola besh yosh beshni tugatib olti 6 o'tyaptid o'n e, ikkinchi marta oltiga o'tdi to'lyapti keliningiz nechchi oylik edi shu olti oyligida birinchi marotaba sizni sudga berdimi bolani ha birinchi marta shunday sudga berdi normal sudiga berdi men normal sudiga bordim u taraflar hech ko'rmagan edim taqdir peshanamga shu narsa yozilgan ekan dedimda o'zim bordim borguvdim hech qanday biza bir birimizni uchrashtirmadi faqat sud bor ekan keyin yonida bitta sekretari bor ekan kirda aytdi bola dedi siz bilan yashamaydi dedi bola onaniki dedi bo'ldi boshqa hech narsa deyman <türk> sudga bergunga qadar kelin hech uyingizga kelib bolalarni ko'rganmi yo'q ko'rganmixola maktabga bu kattasi maktabda ikkinchi sinfda o'qiydi kichkinasi ikkinchisi yig'ladi xolmurodjon yig'lagandan keyin men aytdim e, o boray e, shuni ham dedim kuni yarim ko'i shu e, maktabga borsam qiziq'ib qolar dedimda uni ham orqalab maktabga olib bordim birinchi sinfga maktabga qo'ydim olti yoshda berdim maktabga maktabga berganimdan keyin u maktabga opa singil opa uka ikkov maktabga borib kelaverdi karantindan oldin ketdida kelin karantindan oldin ketdidai keyin meni oltinchi noyabr beshinchi noyabr kuni majburiy ijro keldida majburiy ijro bolalarni qo'limdan olib ketdi men bolalarni ko'rishga umuman imkoniyat bermadi menga chunki sudda menga hech qanday qaror nusxasini ham bermadi boshqa narsa ham bermadi uchala bolani ham olib ketdi ha uch bolani ham ajburiy ijro uyidan olib ketib qoldi xullas <gülhas>, keyin orada qancha ko'rmadingiz bolalarni keyin yangi yilda xo'jayinim hu bilan qizlarni jo'natdim kuyovlar qidirib kelganda aytdim boringlar bir ko'rib kelinglar eb kiyim kechak ki qildii yangi yilda bordi borgan ekan giga ko'rsatmaymiz deb janjal qilgan ekan qizlar aytdi faqat biza bi ko'rib ketgani keldik olib ketmaymiz debdi kiribdi bolalar ko'ribdi qaytarilib keldi kelgandan keyin ki Yani yine 12 kendi gün, on iki günlük kendi günde bollarda abkisinde telefon kaldı. Kim bu artık da bolla abkildi kendi. Çoğu niyam. Çoğu niyam abkildi kendi günde. Kendi gün uydu. Mehte başlıyor ne yaptı dedi telefon kaldı. Ayas abkibiri ile dedi. O var teşebb kildi yani, kendi günde. Kim bir çek kaldı da iyi bir kildi. İndu hazır. Bu kattani varam şadiyana 2012 yıl sintyabrda toğulgan onun sintyabrda bu bala shu <manyans> mansu ikki ming yigirma ikkinchi yil kasal bo'lib qolibdi ekan noyabr oyida o'sha katta o'g'limga hadim qilamiz bori bir bolalar olib kelsang bolam deb kichina o'g'limga aytgan edim kichina o'g'lim boramiz deganda kiymanglar buni mazasi yo'q dedi men aytdim mazasi bo'lsa bir olib keingmen bir ko'ray dedim ko'nglim bezovta bo'lurdi bor nevaram olib kelsin deb kichkina o'g'limni jo'natgavdim borsak shodiyana bu katta nevaram bilan kichina shukrona nevaram ikkovi ham kasal ekan olib keldi uyga olib boray o'zim davolatib olib kelib qo'yaman yanga bering bolalarni ayam aytyapti deb o'g'lim olib keldi olib kelsa judayam oholi og'ir keldi nima tashxis qo'yishgantasis tashxis kelganda kamqonlik ekan qirq ikki eng kattasidami ha -huh. qirq ikki qo'n bilan uyga kirib keldi keyin kelgandan keyin men bu bolani tumanimizdagi katta г olib bordim ko'rsatudim u aytdi uni dedi ob boring qani dei los направления berdi loyishga bordik loyishga borganimizda loyishda kamqonlik deb aytdi uch kun shu xususiyda yotdikda davolandik qarasak hech natija bo'lmayapti men aytdim dedim shaharga beringizlar dedim juda dedim ahvoli og'irlashyapti bu bolani dedim bu avvolda dedim bola orqaga ketsa ketyapti oldinga shiljimayapti ovqat umuman yemay qo'y dedim o'zimiz sattarova doktorimizga aytdim doktor aytdi samarqandga bersam olib bora olasizmi dedi olib boraman dedim o'zimizda mashina bo'lsa olib bormen nima qilaman beringizlar dedim nапpraвлениa berdi de, olib keldik bolnitsaga bola umuman gapirmay ham qo'ygan edi qizim nimachun gapirmaysan desam faqat yig'lari nima, nima bunday bo'lyapti desam aytma qayering og'riyaptim biqillarini ko'rsatar aytma keyin aytdim bolam dedim bu hilda hech narsa bo'lmaydi o'zgarish oldinga qarab ketmayapti to'g'risan nima bo'lgande una dedi shu qovurg'alarim og'riydida dedi keyin rentgen qildirdik o'shayerga şey birdan borganimizdan olib qoldi doktor aytdi qirq ikki qo'l bilan shu paytgacha nima qilib yuribsan deb meni urishdi doktor yattık, kildi, ha, o'n kun yotdik o'n kunda ikki marta keldi ayasi ikki marta keldi ikki marta kelganda ham ha ona ekan adresni aytdi kirib keldi ustidagi kiyimlarni ikkinchi ki ustidagi kiyimlarini <laughs> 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 ichib olib ketdi nega bolasini kiyimini yechib olib ketyaptimi <laughs> ko'da bitta to burugim jinsi burugim bilan tonikasi bilan kelgan edi men <mim> endi bola kasal deb men kiyim kechakka ki qaramadimda faqat doktorga olib chopdim bolamni olib qolay chunki o'zi bolam oqqondan yo'q bo'lgan kamqonlikdan kelib chiqqandir bu ham shunaqa kasald dedimda men bu bolani faqat olib chopdim umuman kiyim kechakka ki qaramadi bolamni qonlarini yaxshi qildim javob berdi doktor aytdiki buni dedi juda nazorat osta bo'lmasa bo'lmaydi dedi bolani juda qoni o'ynayapti umuman bu bola dedi ner kasalligi bor bu bolani nimadan bo'lib qolgan bilmasam o'shandan beri shundan be katta nabirangiz siz bilan yashaydimi meni qo'limda olib ketmadimi onasi yo'q buni 1 yildan beri nabira o'zingiz bilan yashayapti davolatdingiz hozir yaxshimi ahvoli hozir yaxshi ona kelib ko'ryaptimi imkoniyatingiz bor ekan o'qitaman deyapsizmi boring ya'ni prezident maktabiga nabirangizni joylash istagidasiz ha boring yanga de siz dedi o'qitaman deb, hech kim sizdek qilgan yo'q yanga o'sha kirdim u kishiga aytdim men aytdim hokimiyatga shunday kiryaptim o'zimizni og'dirgan hokim shunday to'xtatdi aytdiki to'xtang dedi men hali qilib beraman hokim bova dedim men sizga qatnab qatnab charchab ketdim dedim to'g'risini aytsam karishim yirtildi dedim endi dedim erkinjon turdiyevni birgina ko'rsam armonim yo'q deb keldim dedim endi bolam dedim man besh oydan beri bez dokumenт o'qiyapman maktabda dedim ayasi bir bermaydi dedim bola maktabdan qolmaydi dedim men o'qitaman deb sarsand dedim bola dedim dokumentsiz maktabda sarson dedim bir to'xtamga to'xtatib bersangiz deb keldim dedim erkinjon tur deb aytdi gruppa bilan borasan dedi o'zimizni hokimni chaqirdi hozir sizni maqsadingiz nabirani o'zingizni vasiligingizga olib prezident maktabiga joylash to'g'rimi biz to'g'ri tushunyapmizmi demak onasibila aloqaga chiqa olmadingiz shuncha pay onasi bilan keyin u kuni bolam dedim o'zing bizarga maktabga ariza jo'natishga chaqirtirdi aytdi kelingizlar dedi ariza jo'natishga dedi ertaga hamma taxlamlarni taxlab hujjatlar olib keliz dedi maktabda keyin nevaramga aytdim bolam dedim ma dedim manoviga dedim arzalilakeyib dedim bitta de kur dedim ayang bilan gaplashdim ayasi bilan gaplashuvdi men naga kelsang o'qitaman keymasang hujjat bermayman bor qayerga borsang ikkovi o'shu yeyda aytishib qoldi bolam aytishma qo'y babi nimaga siz o'zingiz bog'lanishga harakat qilmadingiz masalan kelin bilan gaasailmii masala kelin nima xohlayapsan bola o'qishi kerak mayli sani man eo'zini yo'liga lekin bolani taqdiri kelajagiga bu ziyon yetkazish kerak emas deb o'ziz bir murosaga kelishga harakat qilmadiz nimaga doim o'rtaga odam solyapsiz yo qizingizni yuboryopsiz yo o'g'lingizni yuboryapsiz mean bordim ho'p borsam kelin payariq sudda sud bo'lyapti ekan kelin singlisim nima bo'yicha sud u siz bo'yicha yo'q siyosi bilan yoqalashib qolgan ekan sud bo'lyapti degan Bizlarga o'sha yerdagi farhod degan o'zlari ansi bor ekan mahalla komiteti shu mahalla komitetiga telefon <messoples> qildim biza boryapmiz kelin ishga ketib qolmasin yana sarsond bo'lmayman gruppa bilan boryapman dedim sudxonaga borsak sudda hali ish bitmabdi ekan kutib turdik sudxonadan kelindi o'zlari bitta mashina oldi bizlar o'zimiz bir mashina hokimyatda ishlaydiganlar bir maoshi bo'ldi uch maoshi bo'lb mahallasiga keldi keyin unga aytdiki men dedi bolani bermayman dedi bolani tashlab ketsin e bola hozirunda yashagani uchun dedi dedi, bolani o'n kun tashlab ketsin dedi bola meni deydi dedi yaxshi demak o'zlari ham aloqaga chiqqanlar baribir kelin murosaga kelmayapti br biz keliningizni ham bugun studiyaga taklif etgandik ular boshqa ishlari borligini vaj qildilar hozir u yerdagi ikkita nabirangizni ahvoli qanday xabaringiz bormi yo'qmi o'n beshinchi kuni borganimda ko'rdingizmi Ma? maktabga borib ko'rib keldim har borganda maktabga ko'r yaxshimi holati holati qiyin ichki buqo bo'lib qolibdi yig'ladi onajon meni ham olib keting meni ham davolating ayam meni davolatmayapti onajon deb yig'ladi yani, endi shu joyda uzr bitta narsada siz bolalarni ko'rish uchun har kimga yalinishga majburemassiz bunaqa holatda qonun sizni himoyangizda o'zbekiston respublikasi oila kodeksining yetmishinchi moddasiga ko'ra bola bilan ko'rishishga buvisi bobosi uni amma amaki xola tog'alari ham haqli hattoki siz o'zingizni huquqlaringizni kimlargadir har kimga yalinib bunaqa o'zingizni oyoq osti qilib ko'rishingiz kerak emas siz qonun doirasida ko'rishga haqlisiz buvi sifatida siz buni buvisisiz bolalarni uchala bolani ko'rishga siz qonun doirasida bemalol ko'rishga haqqingiz bor sudga murojaat qilasiz bolani ko'rish tartibi sizga belgilab beriladi shunda siz mahalla komitetiga ham borib yalinmaysiz kelinigizga ham borib yalinmaysiz siz qonun doirasida belgilangan tartibda bolalar bilan ko'rib hattoki ularni ma'lum muddatga olib kelib aylantirib sizni bu holatda qonun sizni himoyangizda agar u qarshilik qilsa unga chora hmm. ko'riladi qo'ymay ham bor to'g'rimi qondan ustun bo'lolmaydi uni o'zini shaxsiy xarakteri qonundan ustun bo'lolmaydi shunday dedim bu yerda de. de. Huy... de. siz bolani buvisisiz nevaralaringizni ko'rishga siz haqlisiz nafaqat siz sizni turmush o'rtog'ingiz ya'ni bolani dodasi ham sizni o'ziz sizni qizlaringiz ya'ni bularni ammalari hisoblanadimi ularni ham ko'rishga haqqi bor bu qonunni chetlab o'tishga yoki bo'lmasam uni boshqacha tarzda o'zini foydasiga hal qilib olishga hech kimni haqqi yo'q siz judayam mehribonliginiz shunaqangi nevarasini shunchalik o'g'li o'tib ketgandan keyin ham shunchalik yaxshi ko'rib katta qilgansizu sizga qoyil qoldim allohni ilohim hamma hamma ham unaqa olmaydi sizga ajri bo'lsin savob bo'lsin tushunmayaptida bularni kelinlari men endi shu o'rinda yana man yaxshi ko'ryapta nabiralarini lekin kelinlari shu narsani tushunmayapti men meni o'zim siz qonun bilan yo'l tuting men o'sha siz aytgandek sudga berdim sudga ham kelmadi o'zlari qanday sudga bergan bo'lsa yainarma sudiga bergan mensiz o'zlari sud bo'lgan sirtdan ko'rildi degan menga faqat қарарды беріңіздер қан қанақа қып менге болдым masalan sudda oldim ko'rganmiz qani sud qarori bormi olib kelganmisiz yo'q sud umuman qarori yo'q qarorni hali hech qana bermagan hech qanday sud qarori men so'radim ham bermadi qanaqasiga bunaqa bo'lishi mumkin? quruq quruq gap manda faqat dalolatnomalar bu yerdabo bordim o'sha normal sudiga normal sudiga bordim menga kim sudga bergan sizmi kelin bergan menga kelin bergan farzandimni qaytarib bermayapti o'g'irlab ketdi degan qaytarib olish to'g'risida endi siz sudga bolalar bilan ko'rishish vaqtini tartib belgilash to'g'risida fuqarolik sudiga murojaat qilasiz birinchi ishiz shu bo'ladi endi bu to'g'risida biz qo'ldan kelgancha qonun doirasida yordam berishga harakat qilamiz studiyadan keyin man raqamlarimizni qoldiramiz man sizga o'sha sirtdan telefon orqali bo'lsa ham konsultatsiya qilib sizga o'sha yo'l yo'riq ko'rsatib huquqiy yordam beramiz endi qarang sizni qiladigan ishingiz keliningiz sizni sudga bergan bo'lsa baribir siz u yerda ham taraf sifatida ishtirok etgansiz ya'ni javobgar bo'lib ishtirok etgansiz yo'qda ishtirok ham etmagansiz yo'q menga faqat sud sud bo'lib o'tgandan keyin qaror chiqarilgan to'g'rimi ha sirtdan qaror chiqa keyin men meni nima uchun bu sudga berdi dedim su o'tib ketgandan keyin menga qog'oz keldi pochtada uni oldimda qaradim keyin hamsiamga e bu sud qayerda narma qayerda dedim bularni chaqirish kerak ediyusiz yo'q endi hozir yana diqqatinglarni bir narsaga qaratishinglarni istagan bo'lardim yuristlarimizdan iltimos qilaman asosan bular hozir bizga o'sha katta nabiramni hech bo'lmaganda men o'zimni nomimga olay ya'ni vasiikn degan bir niyatda kelganlar bilishimizcha nabiradan hozir eshitaylik balki nabirani o'zini fikri bilan hamma narsani osonlikcha yechimini toparmiz to'g'rimi ezozbek albatta faqat nabirangiz nabira studiyaga tashrif buyurmaydilar va ular bilan sirtdan ya'ni masofada gaplashamiz shuning uchun albatta nabira haqiqatdan ham hali ruhiyati oxirigacha shakllanib bo'lmagan bolacha shuning uchun qaltiy savollar bermasdan faqatgina asosiy bugungi masalaga oydinlik kiritadigan kiritadigan savollar bilan murojaat qilishimiz mumkin bo'ladi shodiyora hozir ro'paramda o'tiribdilar albatta biz kadrda ko'rsatmayapmiz necha yoshga kirding shodiyona o'n ikki ayangiz bilan yashagani yaxshimi sizga yoki onajoningiz bilanmi onam bilan nima uchun oyimni yomon ko'raman ayangizni yaxshi ko'rmaysizmi nima uchun sabab bormi bunga shodiyona nima ayam darsimga befarq qaramaydi boshqalar bilan gaplashadi ertalab soat to'rt yarimda ishga ketadidakeyin kechqurun soat o'nda qaytib keladi ungacha uylarni tozalab qo'yib uylarni shipirib choy nonlarni ichib maktabga ketaveringlar dedi. uydagi kirlarim o'zim yuvaman uydagi ovqat oqatlarni o'zim qilaman Xo'p, ukalaringizni sog'inmayapsizmi ikkita ukangiz bor ekan to'g'rimi o'g'ilmi ikkalasi ham yo'q bir o'g'il bir qiz ularni sog'inmayapsizmi qanaqasiga baba, aka ukalar oppa, singillar ukasini singlisini sog'inadi-ku. borib ko'rishga borsam ko'rsatmaydi uyda yana o'sha xonadonda sizlar bilan kim yashaydi tog'amlar yashaydi Tog'angizning oilasi bolalari bormi bittasiniki bor Ha, u yerda ikkita tog'angiz yashaydimi? bittasini. ularni bolalari bilan yaxshi munosabatdamisizlar unchalik emas unchalik emas Xo'p, uh, onangizni topish tutishi yaxshimi ya'ni sizlarni istagan yeginlar kelgan narsalarni olib beradimi kiyimlarni e olib beradimi yo'q olib bermaydi onangiz sizlarni jazolaydimi ha Qanday ko'rinishda jazolaydi nima qiladi uradi urishadi yetim сaxir deb aytadi ovqat berishi yoki kiyim kechak olib berishi yoki kiyim kechakni yechib olishi unaqa narsalar ham bo'ladimi ovqat beradimi shodiyona qo'rqmasdan aytavering yo'q qo'rqmasdan borini yolg'on gapirmasdan ayting ho'pmi faqat shodiyona onangizni uyida a buvingizni onangizni uyida kimlar yashaydi kimlar bilan birga yashaysiz otam onam men akam akangiz uylanganmi yo'qmi akam yo'q uylanmagan hali akangizni munosabati qanday sizga yaxshi Onangizcha, onangiz ya'ni buvingiz sizni o'sha xato ish qilganingizda yaxshi dars qilmaganingizda yoki ko'chada o'rtoqlaringiz bilan ko'p qolib ketgan paytingizda ham urushib qo'yib turadilarmi yoki yo'qmi faqat uncha qolib ketma darsingni qil uncha to'rt oma, yaxshilab o'qi deb darsimni qechqirin soat 12 gacha qilardik ikkimiz keyin to'garakka qo'ygandan keyin to'garakda ham soat o'n ikki birgacha dars qilardik dars qilib bo'lgandan keyin yotib uxlardik shodiyona bu uyda ovqatlarni spir sidirni osha idish tavo yuvishlarni umuman kir kechaklarni yuvishni kim qiladi bu uyda ham shu ishlarni qilasizmi yo'q yeah. kim qiladi onangiz a endi balki hozir qarangda sizni gapingizdan bir narsani tushungandek bo'lyapman balki onangiz sizga ko'p narsaga ruxsat berib qo'yganliklari uchun bu yerda yashayman deyotgandirsiz ayangiz ko'proq tanbeh berib qiz bola ish qilishga o'rganish kerak degan bir gapni aytganchi balki yo'q ayam har doim ertalab ketgandan keyin menga yangam yangam uyda bo'ladida yangam uyda bo'ladi yangam hamma narsani qilib qo'y deyida yangam ham chiqib ketadi o'zlari uy quradi o'sha yoqqa ketadi keyin kechgacha o'sha yoqda bo'ladi borib yangam uyini ham tozalab kelaman tozalamasam yangam uradi ayam uradi yangangiz ham uradimi Ha. ha buni tog'angizga akangizga aytmaganmisiz sizni shu yangam uryaptilar tog'am urishadi keyin bizni sizni kimni urishadi meni ularnimi onam bilan yashayman deyapti demak sudda ham shu narsani gapirgandir Sudda buni hisobga yo'q. Meni bilishim bo'yicha hozir hujjatlar bilan tanishib chiqdim bu yerda yani, biror bir, bir, bir sud qarorlari mavjud emas faqat o'sha mahalladan qilingan dalolatnomalar va vasiylikka olish to'g'risidagi to'plangan hujjatlarni ko'rdim men. endi bolani ishtirokda 10 yoshdan oshgan lekin prokuror ishtirokida bolani so'rog'i albatta tenglanadi agar sudga murojaat qilsangilarda. lekin lekin bir narsaga e'tibor qaratmoqchi edim nima uchun sudni qarori bo'lmasa majburiy ijrodan kelib bolani bulardan olib ketdi demak bo'lgan qaror qaror like, bo'lgan lekin bularni manga taqdim qilgan hujjatlarida man ko'rmadim qarorni chunki o'zlari olmaganlar sirdan chiqi aia qaori o'ga olmadim deyaptilar majburiy ijrodan kelganda siz qarorni nega хотя ulardan talab qilmadingiz ulardan ularni ijro ishida bo'ladi siz qo'lingizga suddan olmagan taqdiringizda ham majburiy ijro buyurasiz ko'rsatish kerak asosiz ravishda siz oldingizga kelmaydi to'ppa to'g'ri aytyapsiz o'sha sud qarorini sizga ko'rsatish kerak yo'q men uyda o'sha eyda to'rtinchi noyabr kuni keldi beshinchi noyabr kuni biza qabristonga tosh qo'ymoqchi edik o'g'limni boshiga aradqiyotgadik shunga ko'chaga chiqqan edim kelsam bularni majburiy ijro kiygan videolar bilan kiygan telefonlar bilan hech qanday hech qaysi hech narsa demay bizlar deydi keliningiz sutka bergan dedi bolani berishingiz kerak dedi bolalar menga etagimga yopishdi ketmayman deb turib yig'ladi oyoq yalang oyoq yalang sidirib sidirib olib chiqib ketdi boshqa yo hech narsa qog'oz qog'oz bermadi keyin men sudga bordim men qarorni ko'rayin qanaqa sud bo'ldi menga nima uchun bolalarni olib ketib majburiy ijroa deb narmanga bordim borganimdan keyin menga qaror dedi keliningdan olasan keliningi olib ketgan menga ham dil qaror chiqarish suddan menga mm ham qog'oz so, berishlaringiz kerakku qayerga boray qayerga murojaat qilay degandim keliningizdan so'rang dedi kelingga telefon qiliyo qaror berishga berish kerak kelinga biz qo'ng'iroq qilyapmiz oa a biladi siz borib qattiq turishingiz kerak to'g'rimi biladi u bermadi keyin o'zim shu yil mana mana shu dokumentni bermagan dokument bo'lmadi men buni arizaga kirgizirish uchun maktabga ham hujjatni olib borganligii ayasi bilan aytishib qolgandan keyin ham o'zimizni o'sha fuqarolik sudiga narman sudi ishtixon sudi o'zimiz sud uchta sud uchta jarayonga bitta sudda bizlarda fuqarolik sudiga mana bunaqa xona yo'q qayerda bo'lsa o'sha yerda o'tadi qayerdan topsangiz o'sha ariza qabul berasiz yo'q manga qarang siz bordi hozir bu mutaxassislar ham o'tirishidi bitta gap aytayda sizga uda u yo'q ekan bu yo'q ekan unaqa emas qonun degan narsa bor qonuniy ko'riladi hamma yoqda agar o'zbekiston o' bir chekkadagi qishlog'ida bo'lsa ham buvisi vasiylikni olishlari mumkinmi mana shu holatda olishlari mumkin qay tarzda demak vasiylik va homiylik to'g'risidagi qonun mavjud unga ko'ra vasiy va homiy sifatida tayinlanishi bo'lgan shaxslar doirasi mavjud va man hozir bularni hujjatlarida ko'rdim demak vasiylikka oluvchi Uh, ariza bilan yozma ravishda murojaat qiladi vasiylik ya'ni uh, tuman va shahar hokimining qarori asosida tayinlanadi unga ko'ra vasiylikka oluvchi shaxsning uh, uni o'sha axloqi va boshqa shaxsiy fazilatlari tekshiriladi ya'ni bu to'g'risida bular tomonidan ariza bilan murojaat qilingandan so'ng bularni arizasi bir oydan ko'p bo'lmagan muddat mobaynida o'rganib chiqilib ular tomonidan bularni shaxsiga doir bo'lgan barcha ma'lumotlar demak huquqni muhofaza qiluvchi organlariga fhdoga va sog'liqni saqlash muassasalariga so'rovnomalar berib ushbu so'rovnomalarga ko'ra javoblar olingandan so'ng ya'ni bularni nomzodi ya'ni o'sha vasiylikka oluvchi buvisini vasiylikka olishga rad deya bildiradigan holatlar mavjud bo'lmasa demak bular to'laqonli vasiylikka olishga haqlari bor yaxshi savol tug'iladida ona yana norozi bo'lib tursachi bermayman desa bermayman desa ona norozi bo'lib tursa demak hozir qiz o'n ikkiga kiryapti kirdimi o'n ikki o'n yoshdan oshgan endi bu bo'yicha albatta faqatgina hokimiyat orqali emas sudga murojaat qilishingiz kerak albatta o'sha taraf sifatida siz gerasiz to'g'ri sudga to'g'risudga o'zini tanlovchi bola nabira siz bilan bolani o'zi endi bunaqa narsada mana qonunchilikda bol yashayman deyapti endi qonunchilikda shunaqa holat ona onaga olib ketaman demayaptimi hali demak bolaga nisbatan ustunlik vakolatlarga ega bo'lgan shaxs o'z o'zidan ota va ona hisoblanadi ya'ni ona va ota endi bularni hozir man aytadigan bo'lsam albatta ancha vaqt ketadi lekin man xudo xohlasa mana studiyadan keyin nomerimni qoldiraman raqamlarimni qo'ldan kelgancha xudo xohlasa qonun doirasida sizga yuridik yordam ko'rsatamiz yordam beramiz orqali bo'lsa ham sizga yetarlicha qonuniy yo'l yo'riq ko'rsatib ushbu muammoni bartaraf etishda amaliy yordam berishga sizga harakat qilamiz albatta sizga minnatdorchilik bildiramiz lekin shu o'rinda bilasizmi tursunoy albatta Uh, mana hozir aytib o'tganlaridek quruq so'z bilan o'sha sud jarayonida yeah. hech nimani isbotlash mumkin emas hozir biz bolani gaplarini eshitdik mm -hmm. endi kimgadir bu qaysidir uh, ma'noda vahimali ko'rindi lekin kimgadir to'g'risini aytsak bolani hozir javobligi va har bir narsani tez tez javob berishi o'ylanmasdan javob berayotganligi to'g'risini aytaman balki ruhshunosimiz ozgina izoh berarlar qaysidir ma'noda o'rgatilgandek qaysidir ma'noda avvaldan tayyorlangandek tuyulgan bo'lishi mumkin masalan uh, mana shu holatda mana siz qizchamizni psixologik surat ruhiy suratiga qanday baho bergan bo'lardingiz kirib kelishlari bilan man o'zim sekin kuzatuvga oldim o'zim voyaga yetmaganlar koloniyasi ekspertman aynan o'sha jinoyatga moyilligi bor o'sha ota onasidan mehr olmagan ko'chaga chiqib har xil jinoyatlar sodir qilgan qizlar bilan o'zim ishlayman ularni уjе kirib kelishingizdan temparamentini ko'rasizu да haraqat harakat qarashlariid bilib olasiz xarakteridan man bu qizchaga qarab turibman i gap so'zlaridan da aqliy jihatdan balki u o'zlarini o'nglab olgandirlar shuning uchun har bitta gapga aniq javob berayotgan bo'lishlari mumkin lekin bir tarafdan qarasa bu uje ularga shunaqangi travma berganki уже u yerda yashashga nimalari yo'q ruhiy jihatdan ya'ni baribir bola to'ppa to'g'ri birinchi onaga intiladi agar onadan o'sha mehrni ola olmasa atrofga ketadi osha atrofga mana bularni buvilari bor ekan demak bular hozir yaxshi sharoitdalar agar buvilari bo'lmaganida edi bular ham xuddi o'sha koloniyaga o'xshab turib jinoyatga ko'chaga mehrga moyilligi boshlanardi keliningiz yomon ekan ho'p deng siz aytishingizcha olti oylik chaqalog'ini sizga tashlab ketib bir yarim yosh qilgandan keyin yana kelib olib ketib nimaga biror nima bo'lgandir bo'lgandirku ki, kishini jonidan to'ydirgandir bir bilmaymiz-ku biz jonidan <laughs> to'ydirgan taqdirda ham hattoki ona bo'lsa farzandini tashlab ketmaydi. Men ona so, sifatida azab... bu gapni o'zimni nima fikrimni nazar nazrki onalar dunyoga keltirgandan so'ng farzandini birinchi o'rinda farzandini qo'yadi uni soglig'ini qo'yadi bir kun emas biar emas bir yarim yil ona yo'q bo'lib ketishi kelinigiz deyman ertalab ketar ekanlar yarim kechasi kelarekan qizlar qiz bola baribir qiz bolani tarbiyasiga ona mas'ulda hozir bular o'sayotgan yoshda shunchalik befarqda qiziga ham siz bilgan ekansiz haqiqatdan boshida kelin qilganda bu yerda o'zingiz ham aybingiz borda 3 ta farzand kutgansiz-da, mana keyin yaxshi bular dedim Farzandingiz o'tib qoldi-da, 3 ta bolani tashladi ketdi yx katta qilib berdingiz, katta bo'lganda olib ketdi yana hozir sizga ishonmayapti endi eng yomoni e ikkitasi o'tda, bittasi bu yerda qarang bir biriga bir, juda ham bemehr bo'lib qoladi ertaga yaxshi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetib bormoqda demak biz ona bilan yana qayta qayta efir davomida bog'lanishga harakat qilishdi ijodkorlarimiz lekin go'shakni ko'tarmadi u qayerdan qo'ng'iroq bo'layotganini juda ham yaxshi biladi sababiki biz ular bilan kelmasangiz bog'lanamiz degan bir <laughs> gapni aytgandik ular rozi bo'lgandilar endi esa bizdan qochyaptilar opajon sizga yuristimiz albatta yordam beraman degan mana gapni o'zlari ham aytdilar <laughs> hozir <laughs> efirdan so'ng yana siz bilan ishlaydilar <laughs> albatta maslahatlarga agar <laughs> bularni maslahatlari bilan ish qiladigan bo'lsangiz xudo xohlasa istayotgan ya'ni o'sha vasiylikni albatta olasiz degan umiddaman albatta xolida opa sizga aytmoqchi bo'lgan gapimiz hech ham tushkunlikka tushmang agar haqiqatdan biz tinglagan gaplaringiz aytgan gaplaringiz hammasi haqiqat bo'ladigan bo'lsa sizga yagona maslahatimiz yuristimizdan iltimos qilamiz siz faqatgina bu bolani emas balki uchta bolaga vasiylikni harakatini qiling sababi sababi aynan aynan bolalar kelajagi uchun faqatgina bu qiz emas balki ularni bolalari ham ularni albatta keyingi bolalari ham bu bolangizni bolasi nabira hisoblanadi va o'ylaymizki albatta haqiqat siz tomonda bo'ladi va buning uchun sizga faqatgina kuch quvvat g'ayrat tilaymiz azizlar demak hech bir ona bolam deb bo'zlab hech bir bola tirik yetim bo'lib ko'chalarda xor bo'lib qolmasin agar mana shu qizaloqni onasi bizni teleekran orqali tomosha qilayotgan bo'lsa agar farzand kerak bo'lmasa u mehrga to'lib yashayotgan xonadonga bering u ham u xonadon ham u uchun begona emas azizlar bugun biz siz bilan xayrlashamiz nasib bo'lsa yana uchrashamiz salomat bo'ling